Muhabbat bo'lmasa u oila oila bo'lmaydi, bilib qo'yinglar. Bo'ldi, oladi ketaveradi, unaqa bo'lmaydi. Ya'ni ko'rganda yuragi jiz etib yo'qotib qo'yishga qo'rqadigan bo'lsa oila uylanish kerak. Sog'inish kerakda, bir 2 soat ko'rmasa xotinim qachon qayerda deb qidirib qoladi. Birga bir umrga qoldik ikkimiz, ayirmasin yaratgan bizlarni. Men sen uchun, sen men uchun yaralganmiz. Menga dunyolarni va'da qilmasang ham, balki tillo zardan uylar qurmasang ham, yelkangga jimgina boshim qo'yay.